Nigara, uydagilar o'tirishga jo'natmayapti-da. Voy, sen ham bor. O'zimiz ruxsat so'raymiz. Aniq o'g'il bolalar qatnashmaydimi? Yo'q, yo'q, faqat qizlar o'tiramiz, ha? Mayli, shom tushguncha qayt. Yes! 95 lar o'tirish nomer 1 bo'ladi, короче. Dili ozorman, senga xumorman, sani telpalar sevgan man bo'laman man. Dili ozorman. Va, qizlar ich kiyimda boshqacha bo'lib ketadi-da. Ha, gapirma. Shakarchaymi? Voy, sho'rdanakmi, jerjangaq bashkamabsizlar-ku. Jo'ra jimpircha qulluq bo'lsa. Hamma pulga bozorlik qilganmisizlar ishqi? Ha, birovni haqini jeydigan bolaga o'xshaymanmi? Senga ham shuni shapkacha oldik-ku, jo'ra. Sizlar ham o'tirishga pul berganmisizlar? O, meni uyim-ku, uy bergan pul qo'shmaydi. Men kolonka olib kelganman. Jo'ra nima ichyapsizlar? Suv ichasanmi? Mayli, mayli. Давай, bos. Va, suving muncha achchiq. Hozir suv ichib kelay. Oh, men ham suv ichib kelay. Suv ichaman, Mahmud pochcham bor ekan. Jo'ra, va shuni svit ichasan, men nega ram quchoqlayman? E, jo'ra nima ichdingiz? Boshim boshim aylanyapti-ku. E, jo'g'alay. E, Men yana bitta suv ichib kelay. sadasi ketay, tamam qurdi. Men ham suv ichib kelay. Nega? Anchadan men seni yaxshi ko'raman-da. Ha, qaynam, hozir akangizga yetaman, siz ham yaxshigina yaxshi ko'rib qo'yadi-da. Nimaga meni tashlab ketyapsan, Laylo? Chidamayapman, chidamayapman. Oy, suv ichsam burnimdan buloq bo'ldi. Ey. Obid buncha suv suv deb iching kuydi. Mana shuncha raya suvlari bor-ku. Tarkibi 100% tabiiy shakar va Yevropa mahsulotlaridan tayyorlangan. O'zi milliy brend, lekin ko'rinishi чисто европейский. Bayram dasturxoniga vashi zo'r ekan. Shundan ich, zaharxo'r. Qizlar, sizlarga ham suv ichib kelyapti-va? Menga kelyapti. Menga ham kelyapti. Meni qusgim kelyapti. Ha, kayfing uchib ketdi. Toza havog'ami? Tashqarida 8 ta katta sinf bolalar turibdi. Shunga kayfim tarqab ketdi. E, onang emgirlar. Nigaran baribir o'zim kuzatib qo'yaman. Nigarani o'zim kuzatib qo'yaman. E, tushunmadim. Ey, mana bolalar maktabda ham bitiryapmiz. Kim katta bo'lsa nima bo'lmoqchi? Men katta bo'lsam, styuardessa bo'laman. Men uchuvchi bo'laman. Men futbolchi bo'laman. Men chiroyli oilaga malikadek kelin bo'laman. Men harbiy bo'laman. Men prokuror bo'laman. Men professor bo'lmoqchiman. Men hokim bo'laman. Eh, qanday orzularimiz bor edi-yu, hayot bizni qayerlarga uloqtirdi. Sizlarni qattiq sog'indim, sinfdoshlarim. Sog'indim onajon, osmondagi sepquyosh, hamisha bo'lsin yondosh bolaligim.